Esselamu aleyküm aziz teletamaşabiller. Sağ salamat mısınız? Bugün mahalleden çıkıyatıp oğlunu derske kirmegeni üçün uruşuyatken bir koşununu uçuratıp kaldım. Nege derse kirmepti? Sebabını aittim mi? Desem, sebabını nima kızığı var? Kirmegen tamam. Endi cezasını aladı dedi. Lekin bu doğru mikin? Bugün sizlerle hikaye kılmakçı bölgen vakiyemiz kahramanları ham. Her bir ata ana üçün közgü buluşuge işanamız. Xo'sh, bolalar. Maktab qonun qoidalarga rioya qilamiz. Yana sizlarga eslatib o'taman. Sinfxonada telefon, quloqchin, kolonka ishlatish mumkin emas. Kimda-kim ishlatganini ko'rsam, unda uni olib direktorga beraman. Va ota-onalar kelmaguncha, tushuntirish xati yozmaguncha o'sha narsani bermaymiz qaytarib. Hammaga tushunarlimi? Ustoz, qo'yim kasalxonadalar, doim aloqada o'tirishim kerak. Endi nima qilaman? Behzod, sen masalay alohida mavzu. Onang bilan gaplashtiraman. Telefonni keyin uchirib qo'yasan deb sumkangga sol olasan. Xo'p? Xo'p bo'ladi. Ustoz, Behzodning simsiz quloqchini bor. U foydalansa maylimi? Jim o'tirsang bo'lardi-ku, oldinga qara. Behzod, sinfdoshing to'g'ri gap gapirdi. Ha, bilaman. Boya tushuntirib aytdim sizlarga. Quloqchin ishlatish mumkin emas. Dars vaqtida chalg'ish kerak emas. Mana, Qobilbekni qaranglar. Alochi. Hech qanaqa shunaqa moslamalardan ishlatmaydi. Telefon, quloqchini yo'q. Diqqat markazida faqat dars, maktab. Shuning uchun alochi. Qobilbekdan o'rnak olsanglar bo'ladi. Demak, bu mavzuga boshqa qaytmaymiz. Hammaga tushunarli bo'lsa, darsni boshlaymiz. Tushunmadim. Qayerga ketishim mumkin? Qulog'imdan yechdim, mana shu yerga qo'ydim. Eslayman-u. Boshqasini taqib oldim. Kimni qo'liga tushibdi endi u? Bolalar olmaganmikan tushunmayapman. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Qimmat dedi, qimmat. Hey, xudoyim, ey. Bu yerda ham yo'q. Tinchlikmi? Nima qidiryapsiz? Tinchlik emas, kelin, tinchlik emas. Nima bo'ldi? Hazragim bilan o'zigimni mashinaga qo'ygan edim yechib. Yo'q, topa olmayapman. Yaxshilab qaradingizmi? Men esim but, esim but kelin, men jin emasman-u. Ko'chadan keldim, u tillaydi. Uni yechdim, mana shu yerga qo'ydim, mana shunda eslayman. Boshqasini taqib oldim. Bilmayman, qayerga ketadi. Ha, bu uy, uy emas-ku, karmon saroy-ku. Ha, kim xohlasa kiraveradi, chiqaveradi, kiraveradi, chiqaveradi. Oy, xudoyim. Nima deganingiz, yaxshilab qaradingizmi? U yoq-yoqqa dumalab ketganmikan? Ne dumalaydi, kelin? Mana shu yerga qo'yganman, eslayman, esim but, jin emasman. Esim but. Eshikdan kim kelsa ham darrov to'g'ri uyiga olib kirasiz. Ha? Bu sovchi kutadigan uy ham demaysiz. Yana murabbolar qo'yasizmi? Ha, o'sha eshikning tagida gapini gapirtirib jo'natavermaysizmi? Oyi, siz aytayotgan o'sha kunga ayol mahallada ishlaydi. O'ziga halol kanvoy ayol. İşi bor ekan, shunga olib kiruvdim eshikni oldidan. Ha, juda yaxshi. Ha, u o'ziga to'g'dir, o'ziga tinchdir. Ha, uyimga kirdi. Ha, xo'p, kepti. Uyiga olib kirib nima qilasiz uni? Kimdan endi gumon qilaman men? Xo'p, oyijon, qidirib ko'raylik. Keling. Uyoq-buyoqqa tushib qolgan bo'lishi mumkin. Tortmalarga tushib ketgandir balki. Ko'rdim, hammasini ko'rdim. Yaxshilab. Birovdan gumon qila olmayman endi bu. Bo'lishi mumkin emas, yo'qolish. Bu uyda hech qachon hech narsa yo'qolmagan axir, oyijon. Bilmayman, bilmayman. Hali yaxshi ko'radigan ziragimda dedi. Nima ketyapman? Ha, tinchlikmi? Tinchlik emas, bolam, tinchlik emas. Tinchlikmi deb so'rayverasan? Bu uyda tinchlik bo'lmaydi. Uyimni shipshidoq qilib chiqib ketsam, tinchlikmi ona deb o'tiraverasan? Hop, tinchlikmi? Ziragim, uzugim yo'q.
Tilla, ana o'zing olib bergani yo'q. Yaxshi ko'rinigin ziringiz edi. Kulakçını görmedin mi? Yok, ben görmedim. Sınıfta sen bariydin ki. Bu gapim bile ne demek istersen? Sen ağabeyinsen kulakçını mı? Ben ağabeyim yok kulakçını. Haytara bir kulakçını mı? Ol koyun. Haytara bir kulakçını mı? Sen ağabeyinsen... Ben ağabeyim yok! Sen ağabeyinsen... Ben ağabeyim yok! Sen ağabeyinsen... Yok değil mi ağabeyim mi? Hop ki! Yok ben de kulakçını. Sırlıca bir de olmam ben sen. Vermeyeyim, ben de ben kulakçını. Sen de kulakçını. Ben de ben. Dur. Sen de kulakçını dur. Sen de kulakçını. Sen de Ha ha bolla. Nima janjal? Bo'lganim yo'q-da. Bo'lgansan. Mutlaq qo'ssin. Bo'lgansan. Bo'lmanmi? Nima gap? Nimaga janjal qilasiz sizlar? Ustoz, quloqchinim o'g'irladi. Tuhmat qilyapti ustoz. Men olganim yo'q quloqchinim. Sen sinfda boringmi? Menga qara. Tuhmat qilish gunohligini bilasanmi? Ustoz, cho'ntaklarini tekshirib chiqing. Voy qara, hozir tekshiraman cho'ntagini. Agar bo'lmasa, kechirim so'raysan. Tekshiring ustoz, menda emas. Kiy oldimga. O'sha ayol kirmaganda edi, ziragim bilan uzugim yo'qolmagan bo'lardi. O'sha ayol olgan bilaman. Boshqa kim oladi? Kim oladi boshqa? Oyi, u ayol olgan bo'lishi mumkin emas, axir. Bo'ldi qil. Oyim bilmasdan gapirmaydilar. O'sha xotining yo'qan. Aqlingni yig'ib, xushyorroq bo'lsang bo'lmasmidi? Voy, qayerdan xushyor bo'lsin? Qayerdan xushyor bo'ladi xotining? Eshikni jiringlatib kelgan odamni uyiga olib kirsa. Mana Murabboni ham paqqos yeb tushirib yeb ketibdi. O'zig bilan ziragimni ham olib ketibdi. Oyi, bilmasdan turib begina ayolga tuhmat qilmang. U ayol unaqa emas. Mahallada ishlaydi, kanvoyi halol ayol. Bilmasdan tuhmat qilmang, oyijon. Qarang, kelin. Sizchi gaplaringizni tokchiga qo'yapsizmi, a, taxlab? Men siz bolangizmanmi? Qizingizmanmi? Menga bunaqa emas, bunaqa deb o'qitiryapsiz. Ko'rdingmi xotiningni? Ko'rdingmi? Oyi, axir nimaga tushunmaysiz? U xotin unaqa ayol emas. Ey, bo'ldi. Meni yonimda oyingda shunchalik o'shqiryapsanmi? Men yo'g'imda xudo biladi qanchalik baqirasan. Tamam. Agar o'sha xotining olmagan bo'lsa, unda o'zing olgansan. Men? Men ishdan kelgungacha top qo'ygan. Tushundingmi? Tushundingmi? Men qayerdan olaman, men olmagan bo'lsam. Kamroq har kimni uyiga olib kirish kerak. Yo'q-ku. Ana ustoz, aytdim-ku tuhmat qilyapti-da. Qani kechirim so'ra. Kechir, bilmagandim. Boshqa qaytarilmasin. Xo'p. Qani o'tiringlar joyingizga. Bor, sinfdoshlaringni chaqir. Menga jahl qilyapsizmi, kelin? Ha? Puxtagina bo'lsangiz nima qilar ekan? Hamma narsaga burningizni tiqavermasdan. Faqat sizlarni o'ylayman, kelin. Menga hech narsa kerak emas. Men orqalab ketmayman go'rimga. Bolangizni o'ylayman, eringizni o'ylayman, sizni o'ylayman. Menga nima kerak? Bir-birdan non, bir piyola choy. Bizni o'ylashingizni ertalab ko'rdim. Haligacha yuragim og'riyapti. Bir gapdan qolsangiz bo'lardi-ku. Qarg'aga o'xshab qaqqilavermasdan.
Ben ortağız mesmen kızsızdı, doğru mu? Cim dursan bir begunah hayali uğruğu çıkar yapsa akır. Bu mesela ben uğurmam mı? Kelin. Ya şu uyda yaşayan siz uğur musunuz? Oğlum uğur mu? Kim? Kim köçeden buraya gelip af gitmese uydakilerden kim alır bu lan? Her kim uyga af kırmayın diyeyim ben de. Cahılım kılar yanıma gel. Kaçın şu uyda dinç yaşarken bize. İrteden keç keçe avukat kıl, yıkıştır, sıpır, tozala. Onun üstüge bana bu ne bir rengiz. Bir köçeye çıksa hemen kimin resmi akıp geledi. Hanesini hem yıkıştırışı bilmeydi. Kelin. Başıma uğrayıp limon çay damla vereyim. Hazır. Ne katıp kaldınız? İlan körgen de rengizem akarıp gitti. Mazeyiz yok mu gelin? Bana bunu koruyun Aycan. Ne maiken bu? Oğru üyümüzdeyken o. Vay. Vay. Zirengim topulupta. Halal de. Gelin. Halal de bana. Hayriyet topuldu. Ha? Ne biriz? Yine başlattı şu işini. Düşünmedim ne beni başlattı. Kelin, beni korkutmayın. Kabul bek, yaşama kur, yine şu işini başlattı. Kargamayın balanı. Ya? Balanı kargasayız, beni kargagen bulasız. Bilip alayım şu gapını. Ne beni başlattı yine? Oy, tövbe kıldım. Ay siz bilmezsiniz, bilmezsiniz. Bu bala. Ahu, bilmesem yapırın, çöntürün. Ben bilmediğim buranın arası bar mı bu iyiydi? Bar, bar. Anca arası bar. Çarçadım. Çarçadım. Ne kere uyga? Non bon hammasi bormi? Ha, ertalik masala nima bo'ldi? Oyim zirillar topildimi? Endi keksa odam mana shunaqa bo'ladi-da, yosh bolada injiq bo'lib qoladi. Sen ham bitta gapdan qola qolmaysan-da. Ha, Qobilbek keldimi? Bu nimasi? Sen yur, mundoq gaplashib olaylik o'zsan bilan. Nima qilganing bu? Tuppa tuzuk bolaga o'xshaysan. Hakkını! Hakkını! Ne mahval bu? Ne mahkeme uğraşsız? Tinçliği mi? Siz ne mahkeme uğraşıyorsunuz? Ne uğraşıyorsunuz bu lan? Ne mahkeme bu? Ne mahkeme uğraşmıyım, oğlum bu? Dükkanın etrafında her gün narsala meyveler yok al yaptı. Karasam oğluyu sümkesi gece oylaştırı yaptı hamasını. Ne mahkeme yok alken bu sefer oğlum ayıp doğru buladı mı? Tuhmattan korkuyor hapa. Ben oğlum buna kabul olamaz. Bu tuhmat mı? Sen üzüleyim yakışı bilesin. İş olmazsa izana kameranı bar korsatışım mümkün. Her gün şu ahval tekrarla yaptı bu. Belki başkala kıygendir. Oğlum ne buldu? Dostan sen kıl değil mi ya başka mı? Yiyem gelgendi dedi. Ne mi? Yiyem gelgendi. Tüpa tüzü adam yok. Yegi skepti yendi apay. Çünkü şu canına. Muhtaç kımasından abi yerin bu masam yegi skegen bu se. Siz ne madi yapsız? Kimde oluyemsin bana? Ben meyvegi muhtaç kıladırken adamım mı? Ne mi ki uğurlik kıladı bu masam böyle? Kança bu se beremem pülünü. Ha bitti meyve yaptı yendi. Çünkü şu canına mı? Bittemez. Nak 5 kilo o'g'irla oldi. Sumkasiga joylashtirgan o'zim. Vahima qilmang, yosh bola 5 kilo nima qiladi? Indamasa ham gapirar ekansiz. Rostmi? 5 kilo oldingmi? Gap o'g'irlikda emas. Bolaga nasihat qiling. O'g'irlikni o'rgatmasdan. Hech qaysi ota-ona bolasiga yomon bo'lgin demaydi. Ha, xo'p, yuring, pulni beraman. Sen bilan uyda gaplashamiz. Nima qilganing bu? Men ham halol mehnat bilan topaman pulni. Na, xo'p, xo'p, bo'ldi. Faqat shu gap shu yerda qolsin, opa, vahima qilmang. Beraman pulingizni. Utmam bunda. Sen uyunda hiç narsa yok sen ha? Ha? Aç kap gittin, doğru mu? Ha? Ne mahkeme bu? Ota onayını şarmada kılıçtan başka narsa neyin bilesem mi? Köçede hem bana aldı,
Yer yorulmadı, yerga kirib ketmadi. Nima bo'ldi? Shunchalik ham sharmanda qilasanmi? Nima bo'ldi, bo'lamdi? Yaqin bekatdagi do'konda olma o'g'irlagan bu o'g'ri. Oy o'lmasam. Olma. Shu qoluvdi endi. Ha, uy to'la olma-ku bolam. Ey, menga qara. Kim kelgandi bu? Oy, yegin kelsa. Men baqirma. Xo'p, xo'p baqirma. Ey, yegin kelmay. Har baloni yegur, a muzlatkichda hamma narsa bor-ku. Odammi, jonidan bo'lak hamma narsa bor, oyijon. Nimaga o'g'irlik qilasan? Dadang seni o'g'ri bo'lsin deb baqayaptimi? Mayli, bo'lar. Kay. Uyda yesang bo'lmaydi, bolam, hamma narsa bor-ku uyda. O'zim tushuntiraman. Shu do'konda turgan sen ko'zingga chiroyli ko'rinadi-a? Menga qara. Tushuntiraman, keyin. Buvayni ziragini ham yegin kelgani uchun o'g'irlaganmi deng? Ha? Shu optimi? Shu opti. Nimaga ziragini qayerdan topdingiz? Siz bekitib qo'ygan joydan topdim. Nimaga o'g'irlading? Nimaga olding? Nimaga olding, bolajonim? Urmang, kelin, o'zim tushuntiraman. O'zim tushuntiraman, qo'yinglar. Masab qochib. Kim bo'lding, ha? Sen kim bo'lding, sen? O'zim tushuntiraman. Nima bo'lgan? Nima yetishmaydi senga? Sharmanda senchi. Sharmanda qilding bizni. Hammani oldida sharmanda qilding. Mayli, mayli, bolam. O'zim tushuntiraman, kelinjon. Masab qochibdi. Ey bolam, bu nima qilgan? Bolajon, o'zingiz bosing. Indama. Indama. Bolam, sendan umidimiz ketdi. Kecha menga ham oson bo'lgani yo'q-da, deng seni kaltaylashini qarab turish. Uyalmaysanmi? Bu ishlaringni endi yig'ishtir. Men ishonmaganda o'zim olib keldim seni maktabga. Kechiring, boshqa qaytarilmaydi. Va'da berasanmi? Ha, va'da beraman. Bo'ldi bolam, boshqa unaqa qilmanglar, xo'pmi? Xo'p. Endi oyi, o'zim kira qolay maktabga. Kop-kotta bolam oy solib ketdi deyishmasin. Bo'pti, mayli, bora qol. Faqat uyga vaqtliroq kel. Yurmagin, uy olib yoladi. Xo'p, bo'pti. Xo'p. Oy, Soraxon, sizni uchratganim yaxshi bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tuzumsiz? Tuzumsiz? Ha, rahmat. Yaxshimi? Yaxshi. Sizda jiddiy gapim bor edi. Tinchlikmi? Yo'q, tinchlik emas. Bilasizmi, kecha sinfda bitta o'quvchini quloqchini yo'qolib qoldi. Onasi kelib janjal ko'tardi. Juda ham qimmatbaho ekan, xorijdan olingan ekan. O'shanga qobil Menga qarang, Qobilni ko'rdingizmi olayotganini? Shu ishni tepasida turganmi deysiz? Nimaga hammalar Qobilga o'g'limga yopishasizlar? Endi bilasizmi, men ham bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Lekin Qobil olgani hammaga ayon bo'ldi. Bolalar ko'rishgan, o'sha quloqchinni ishlatganini. O'shanga bilasizmi, o'zingiz gapirib qo'ysangiz, qattiqroq tursangiz dadasiga ham aytsangiz, qator o'tursalar. O'zi yomon bola emas Qobil, juda ham yaxshi, aqlli, esli hushli bola, lekin shunaqa qiliq chiqardi-da. Mayli. O'zimiz gaplashib qo'yamiz. Xafa bo'lmang, xo'p. Gaplashib qo'ying, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Bo'jon, tobingiz qochdimi, nima bo'ldi sizga? Endi bolam qarichilikda bir kun undoq, bir kun undoq o'tib ketadi bolam. Qon bosimim ko'tarilibdi. Mana shu ko'chada yurganingda ham mashinalarga bir e'tibor berginda. Yangi mashinalar g'izillab yurib ketadi, to'g'rimi? Eski mashinalar g'aq, g'aq qilib yuradi. Men o'sha eski mashinamanda. Bo'jon, eski mashina bo'lsa ham baquvvat mashinasiz. Ey, bolam, baquvvatligim qoptimi? Keling, doktor. Assalomu alaykum. Voy. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qarishdim sizni. Nima bo'ldi? Endi qarichilik. Menimcha qon bosimlari oshgan, boshlari aylanyapti. Ertalabdan beri mazalari bo'lmayapti. Nima biror narsaga siqilgandilarmi? Ha, endi.
Aşıptı mı? Hmm, aldım aşıptı. Sizge bu narsalı kereyi buladı mı? Apki vereyim mi? Yok yok, aldım hiç narsalı kereyim mi? Hmm. Pulçularını. Ne mi kıyayım bu? Ha? Şarmada kılıp yerge tıktın ki, ne mi bunu aldın? Şuncaki kızık kanı ayıca yığılmak dedim. Ha, hop kızık sen doktordan soramaysan mı? Hop geçiş gireyim. Kırından ki bir. Hala adın kesin, kolunu sindireyim deyim ha. Yatsız. Nima qilamiz bu bolani? Siqilib ketdim. Qayerda xato qildik? Halol yedirib, halol ichirayotgan bo'lsangiz, hamma narsasi bo'lsa, nima yetmaydi bu bolaga? Men tushunmayman. Men ham hayronman. Xato urdim, so'kdim, qo'rqitdim. Bilmayman, kimga o'xshadi bu bola? Qayerdan o'rganyapti bu qiliqlarni? Kecha xonasini kirib, xonasini yig'ishtirayotganda kravatini bir ochib qaragandim. Yo'q narsani o'zi yo'q, ishonasizmi? Hamma narsa bor. Hattoki choyning qopqog'i ham turibdi. Rostdanmi? Ha, choyning qopqog'i. Qayerdan olibdi choyning qopqog'ini? Voy, so'rasam qayerdan olding desam, maktabdan chiqib mahalla guzardan o'tib kelayotgan ekan. Mahalla guzariga kirib, o'sha choyning ustida turgan qopqoqni o'g'irlabdi. O'sha chiroyli ko'rinib ketibdi ko'ziga. Choyning o'zini ham olavermabdimi? Dadasi, men hazil qilayotganim yo'q, sal jiddiyroq qarang. O'g'lingiz qip-qizil o'g'riga aylanyapti axir. Xo'p, nima qilasan? Nima qilay? Shu bolani ichiga jin pin kirib olganmi, bir mullaga olib boring, o'qitib keling shu bolani. Qilmagan ishimiz qolmadi. Shu oxirgisi qoldi. Keyin bu mullani ham bir narsasini o'g'irlab bizni baloga qolaylik ha. Men nima dardtaman, siz nima dardtasiz? Tavba qildim. Xo'p. Bir choy damlachi. Ichaylik endi. Yangi choyning qopqog'ini qo'yib. Sizga faqat hazil bo'lsa. Ha, bolalar qalaysizlar? Ha, Qobil. Sen bilan ko'rishib o'g'rilib qolmasmikin mana? Nima deyapsiz? Nima bo'lish kerak? Ana ular urushyaptimi? Urushmalaring. Urushmalaring devammi? Hozir ustoz chaqirib kelyapti. Voy, mana bularni urushni qara. Ay! O bolla. Nimaga janjallashyapsizlar? Menga qaranglar. Tinchlik bormi, ha? Nima gap? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nimaga janjal? Hovlida o'ynayotganimizni kelib sumkamizni tikilayotgan. Tuhmat qilma! Nimaga tuhmat qilyapsan? Tuhmat qilyapti bu so'z bilan. Nima qilay? Senga ishonayman, ha? Bir marta senga ishonib suiiste'mol qilib bo'lding. Endi senga ishonchi yo'q. Qani kechirim so'ra ulardan. So'ramayman, siz axir ishoning. Men kelayotganimni o'zlariga urib ketdi. Senga ishonmayman dedim. Sen o'zing birinchi boshlagansan. Kechirim so'ra. Kechir. Mayli. Ertaga dadangsiz maktabga kelmaysan. Tushundingmi? Xo'p. Bu qiliqlaring oshib tushdi sani. Agar qo'ng'iroq qilmasang, men o'zim qo'ng'iroq qilib chaqirtiraman. Tushunarlimi? Xo'p. Boringlar tez darsga.
Bolam, ben seni judayam yaxshi ko'raman. Lekin qilayotgan ishing menga hech ham yoqmayapti. Shu odatingni qachon tashlaysan? Menga hech ham rahming kelmaydimi? Oyi, bu nima deganingiz? Xohlasangiz, xohlagan ishingizni qilaman. Tez qilaman. Xohlasangiz, karajadvaliga qaramay turib aytib beraman. Menga qara. İnsan bilimli bo'lishi bu degani yaxshi odam bo'ldi degan gap emas. Yaxshi odam bo'lish uchun har tomonlama yaxshi inson bo'lish kerak. O'g'irlik qilish kerak emas. Birovlarni xafa qilish kerak emas. Mana seni hozir bilasanmi? Hamma o'g'ri deyapti. Shu yaxshimi endi? Men o'g'ri emasman, oyijon. Xo'p, kim o'g'ri? Men o'g'rimanmi? Yo, men senga uyda o'rgatib o'tiribmanmi? Bor, birovlar narsasini o'g'irlab olib kelgan uyga deyapmanmi? Kaçan yığıştırırsan bu işin. Atay kılmayapma ayı. İçimde kimdir? Şunlar sana ol ol deyip kolu canını koymayapdı. He, içindeki şeytanın kurup geçsin. Sağlığın mı yapsan? Sağlığın mı yapsan? Yığıştır bu işini. Miyeyini bir cage koy. Uşu şeytaninge ait. Al, al demesin. Bol tiz, okatini ye. Okatini yip. Kimini ki. Geç buldu. Asabileşkemden gepre diye gepinmeyem topuğumu yapman. Alo. Alo, assalomu alaykum. Bu men Qobilbekni ustozi Feruza Ismoilovnaman. Eshitaman ustoz. Nima xizmat? Bilasizmi, siz bilan jiddiy gaplashishimiz kerak. Qobilbekni tarbiyasi kundan-kunga yomon bo'lib ketyapti. Undan tashqari siz mana bu yerga kelib gaplashadigan gaplarimiz juda ham ko'p. Hech tinchlik yo'q ekanda, ustoz. Endi bola sizniki, siz unga mas'ulsiz. Biz qo'ldan kelgancha tarbiya berdik. Yana nima qildi bu bola? Oldin sinfdoshlarining narsasini o'g'irlardi. Undan keyin juda ham tajovuzkor bo'lib, o'rtoqlar bilan mushlashadigan odat chiqardi. Axir bu bolangizdan boshqa bu yerda qancha o'quvchilar bor? Faqat hozir shu Qobilbek bilan andarmon bo'lyapmiz. Tushundim ustoz. Tushundim. Bo'ldi, o'zim shug'ullanaman. Xavotir olmang. O'ktam aka, bunaqasi ketmaydi. Ayolingiz bilan gaplashgan edik. Bo'ldi, gaplashaman degan edilar. Foydasi bo'lmadi. Siz maktabga keling. Gaplashib oladigan gapimiz bor. Mana bu yerda tilxat yozib berishingiz kerak. Tarbiyasi og'ir bo'lgan bolalar ro'yxatiga qo'shib qo'yganmiz o'g'lingizni. Kelmasangiz bo'lmaydi. Tushunmadim. Men tushuntirish xat yozamanmi? Albatta. O'g'il sizniki, tarbiyasiga siz mas'ulsiz. Siz tushuntirish xatini yozib berishingiz kerak. Xo'p, bo'ladi. Bugunoq boraman. Bo'ldi, kutaman sizni. Xo'p, xayr. Assalomu alaykum. Keldi. Oy, men keldim. Ko'rib turibman kelganingni. Yana bitta ishni boplab kiryapsanmi? Keldim. Nima bo'ldi? Balo qilding. Dard qilding. Sekin. Bola emas, balo bo'lding sen. Sekin bo'l. Qo'y, o'g'ri. Ya qachongacha seni deb bosh ko'tara olmay yuramiz? Ha? Mana qo'lim og'riyapti. Mana shu o'g'irlik qilgan qo'lchalaringni sindiraman. Mana qo'lim og'riyapti. O'g'irlikka borgan oyoqchalaringni sindirib akasha qilib qo'yaman. Mana qo'lim og'riyapti. Og'riyaptimi? Ha, og'riyapti. Mana ichkarim og'riyapti. Bildingmi? O'g'irlik qilayotgan paytda og'rimadimi mana shu qo'lchalaring? Ha? Ey bola, qayta tarbiya topdingsan? Qayerdan tarbiya topding? Qo'lchalaringni sindiraman qo'lchalaringni. Bildingmi? To'xta, gapimni tugatganim yo'q hali. Orqangga qayt dedim. Qayt dedim. Ha.
var mı gididen? Aldana! Hey bola, senin ne oldu? Kuzini aç. Kuzini aç, ben korkup mu ülkem? Kuzini aç. Kabulcan. Zerikmeye yatırsam mı? Nimalar qilib yuribsan, o'g'lim? Kichkinagina bo'lib qayerdan shuncha yovuz hunarlarni o'rganding? Kimga o'xshading sen o'zi? Bo'ldi qil izlashni. Men nima dedim? O'zi hamma ayb sanda. Yo toba, nimaga menda ayb? Chunki homilador paytingda bir narsani o'g'irlab yegansan yoki o'g'irlamasang ham so'ramasdan olgansan. O'zidan o'zi bola bunaqa bo'lmaydi-yu. Birinchidan homiladorligimda hech narsani o'g'irlab yemaganman. Yegan bo'lsam ham ataylab qilmagandirman dadasi. Xudoim o'zi kechirsin. Endi mendan ayb, balki o'zingizni urug'ingizda o'g'irlab o'tgandir. Siz bilmaysiz-ku yetti avlodingiz. Nimalar deyapsan? Qayerdan bilasiz? Balki o'g'ri o'tgandir. Mana shuni kasri bolamizga urgandir. O'ylab gapir. Tilim bor deb aldirasanmi? Bu nimasi? Nega shoqni ko'taryapsizlar? Axir bemorimizga tinchlik kerak-ku. Sizlarni psixiatr kutyapti. Psixiatr? Meni bolam jinni emas. Nima deganingiz bu? Dadasi balki biz borishimiz kerakmi? Sizlarni kutyapti anchadan beri. Yur. Xo'p, uzr kechirasiz. Sen yotib tur, hozir kelamiz, xo'p? Qayerda? Xonasida. Endi ikkalaringni ham eshitib, bitta xulosaga keldim. Xo'sh. Sizlarning o'g'illaring, farzandlaring siz tasvirlab berayotgan darajadagi bezori o'g'li emas. Bilasizmi? Farzandlaringga tibbiy muolaja zarur. Aniqroq qilib aytganda, uni ruhiyatiga tibbiy muolaja zarur. Ruhiyatiga. Endi uni hamma narsasi bor. Hech narsaga muhtoj emas. Yana nima kerak unga? Endi bilasizmi, kleptomaniya, qo'li egrilik kasalligi haqida eshitganmisizlar? Yo'q. Qanaqa kasallik? Ish qilib davolasa bo'ladimi, doktor? Kleptomaniya kasalligi bu jinoyat emas. Aksincha, dardchil bog'lanib qolish hisoblanadi. Xuddi ichkilikbozlar aroqqa, bulimiya bemorlari ovqatga bog'lanib qolganida, bu kleptomaniya kasalligiga yo'liqqan bemorlar mayda o'g'irlik qilishga bog'lanib qolishadi. Demak, odat bo'lib qolar ekanda, odatiy tusga kirib qoladi. Ana shu odatiy tusga kirgan mayda bezorlik, o'g'irlik bu haligi nima deydi? Bir arzigulik narsa bo'lmasligi mumkin. Juda oddiy narsalarni o'g'irlaydi bu bemorlar. Lekin shu o'g'irlik ham ularga juda katta huzur bag'ishlaydi. Tavakkul. Doktor ish qilib bu kasallikni davolasa bo'ladimi? Davosi bormi? Endi bu kleptomaniya kasalligi bilan og'rigan bemorlarni birinchi o'rinda o'zlariga juda qiyin bo'ladi. Chunki ular doimiy stress holatda yurishadi. Ana shu har doim stress holatda yuraverishlik oqibatida ularning hayotida ko'pincha qattiq qo'rqish, haligi nima deydi, stress holatlari, ruhiy kechinmalarini tez-tez qaytarilishi, takrorlanishi ko'rinib turadi. Sirim ochilib qoladimi, aybim ochilib qolarmi deb xavotirda yurar ekan. Doimiy xavotirda yashaydi bunaqa bemorlar. Endi albatta bu kasallikni davolashga harakat qilamiz. Lekin aynan bu kasallikni kelib chiqish sabablarini borasida bir narsa deyish qiyin. Endi
o'zini ehtiyojidan kelib chiqqan holatda davolab, buni har xil preparatlar bilan, har xil dori-darmonlar bilan davolaymiz. Lekin birinchi o'rinda bu kasallikni davolash uchun ota-onasini qattiq mehr talab qilinadi. Ya'ni ko'proq mehr berishimiz kerak. Ko'proq mehr talab qilinadi. E'tibor berish. E'tibor talab qilinadi. Shunday. Qobilbek. Tuzumsan oğlum? Mayli oğlum, sıkılma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Apasi tuzalib ketasan bolam. Endi biz nodon ota-onangni kechirasan deb bolam. Bilmasdan seni ayblab qo'ydik. Seni tushunmadik. O'g'lim qani seni davolaymiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Faqat siqilmagin. Xo'p. Undan keyin nimadir olmoqchi bo'lsang, dadangga aytgin. Dadang sen xohlagan narsangni olib beradi. Xo'p. Xo'pmi? Qobiljon. Jon bolam, shu ko'zingga birinisi do'kondami yo birovni qo'lidami chiroyli ko'rinib qolsa, o'zing olishga harakat qilmagin, xo'p? Xo'p. Mana ota-onam bor. Menga aytgin, xo'p? Men albatta o'sha narsani senga muhayyo qilib beraman. Xudo xolasa, xo'p? Iltimos, faqat o'zing olmagin, jon bolam. Yaxshi. Mana dadasi. Qobilbek yaxshi bo'lib qoldi. Mana odatlarini tashladimmi? Xavrab turibsanmi o'zi? Ha, kuzatyapman. Ancha yaxshi bo'lib qolgan. Endi ba'zida mayda chuda narsalar yo'qolib qolyapti, keyin uzun narsalarni ichidan chiqib kelyapti. Lekin eng asosiysi nimadan xursandman? Maktabda xulqi ancha yaxshi bo'libdi. O'zini tutishi. Ana kuni o'qituvchisi bilan gaplashdim, o'g'lingiz juda yaxshi o'qishlari, o'zini tutishi, odobi dedi. Eh, Xudoga shukr dedim. Mayli, ta'sir qildi, tuzalgani inshaalloh. Osman. Moshnam keldi ham. Qayerga qo'yuvdingiz? Mashinada. Bu joyga tushib qolganmiki? Kostyumingizni qarang cho'ntagini. To'xta. Qobiljon olmadimikan? Shu ham qiziq unga. Alo. Alo dada. Ha oğlum. Qayerdasan? Men mashinadaman. Nima? Qachon olding? Nimaga olding? Kaltingiz ham mashinada ekan-ku. Mashinadamisan? Xo'p. Mashinada ekan. Bo'pti. Mayli. Yaxshi bo'lib keling. Yuring kuzatib boraman. Shunday qiling. Keling. Mana ko'rib turganingizdek, har narsada bolani jazolash emas, u bilan gaplashish kerak. Zero hech kim o'z-o'zidan noma'qul ishlarni qilmaydi. Ish, pul topaman deb farzandlaringizni o'z holiga tashlab qo'ymang. Ko'proq suhbatlashing. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman.